Audio Kitoblar kanali. Hoş geldiniz Audio Kitoblara. Men o'zimga yoqqan videoni tomosha qilyapman. Rami radari. Qanday xatolar bo'ladi? Foydat kuchayib boryapman. Butun oilaning ko'z o'ngida kulgu mazax ostida kuchayib borishdan yomoni yo'q ekan. Ular uchun bu shunchaki hazildek tuyuladi, zavq bag'ishlaydi. Nabiralarim mushuk bolasiga mo'ljallangan savatcha tomon yugurishadi. Chamasi uning ichida menga o'rin hozirlashmoqchi. Ha, xuddi aytganimdek qilishdi. Keyin meni gardanimdan avaylab ushlagancha asta poldan ko'tarishdi va eski rangi o'ngib ketgan yostiq ustiga qo'yishdi. Savatdagi bobom manzarasini tomosha qildirishning niyatida ular yaqin-yiroq qarindoshlarini chaqirtirishdi. Men bo'lsam tobora kuchayib boraman. Endi chinnalar saqlanadigan shkafning toza yoki kir qo'l sochiqlari turadigan tortmasiga bemalol joylashadigan bo'lib qolaman. Shu olposil ketaversa, yana bir necha oydan so'ng men oila boshlig'i va hurmatli mutaxassis degan martabalardan ham mahrum bo'lishim turgan gap edi. Nihoyat televizor o'chiq paytida stol ustiga ermak uchun qo'yib qo'yiladigan bir ko'rimsiz o'yinchoqqa aylanaman. Shunda jajji tirnoqchalarimni lupa yordamida ko'zdan kechirishadigan bo'lishadi. Sal nari borib endi menga gugurt qutichasi ham yetarli bo'lib qoladi. So'ng kimdir uning bo'shligidan darak topadi-da, irg'itib yuboradi. Qushlar. Men bir sinyorni bilardim. U qushlarni juda yaxshi ko'rardi. O'rmon, botqoq va qir adirlarni kezuvchi qarg'a, jiblajibon, kolibrilarni deysizmi? O'rdak, suv tovuqlari, ko'k quloq qirg'o'llarni deysizmi? Yevropa, Afrika qushlarini deysizmi? Xullas, hamma xilini yoqtirardi. Uning uyida qushlar haqida bitilgan kitoblar juda ko'p. 3000 jild keladi-yu. Kitoblarning ko'pchiligi hatto charm bilan muqovalangan. U qushlar hayotini zo'r qiziqish bilan o'rganardi. Masalan, laylaklarning shimolga undan janubga yo'l olganda O'rta Yer dengizi ustidan uchmaslik uchun qushlar bu dengizdan juda qo'rqardi. Ispaniya, Marokko, Turkiya, Suriya, Misr orqali juda katta aylanma hosil qilishini, uzoq bo'lsa ham aynan shu yo'lni tanlashni yaxshi bilar edi. Chunki eng qisqa yo'l har doim ham eng ishonchli bo'lavermaydi. Ko'p yillardan beri, hatto bir necha 10 yillardan beri mening o'sha qiziquvchan tanishim qushlar hayotini o'rganardi. Bunga ajablanmasa ham bo'ladi, chunki u qushlarning qachon uchib kelishini aniq bilardi. Osmonda qushlarning ko'rinishi hamon u avtomatlashgan miltig'ini olardi-da, mo'ljallab turib paqqallatib otaverardi. Bitta ham o'qi behuda ketmasdi. Zanjir o'z-o'zidan uyalardi. Hayhot, meni hamma yomon ko'radi deb o'ylardi u. Bu bejiz emas albatta. Odamzod bino bo'libdiki, erkinlikka intiladi. Zanjirbandlikka aslo toqat yo'q. Bir yo'lovchi o'tib ketayotib, yo'ldan zanjir topib oldi. Uni daraxtning baquvvat shoxiga tashlab ikkala uchini uladi-da, arg'imchoq yasab qo'ydi. Endi zanjir o'sha odamning bolalariga arg'imchoq bo'lib xizmat qilardi. Bolalarni baland-baland havolatib uchirar va dillarini zavqqa to'ldirardi. O'zining bu yangi ishidan zanjir behad xursand edi. As he passed, Jurnallar. Bir kuni poyezdda ketayotib, Toronto bekatidan chiqqan sinyor menga hamroh bo'lib qoldi. U o'zi bilan birga yo'lda o'qish uchun 6 ta jurnal olib chiqqan ekan. Shularni o'qishga kirishdi. Sinyor avval birinchi jurnalning birinchi sahifasini, keyin ikkinchi jurnalning birinchi sahifasini, undan so'ng uchinchi jurnalning birinchi sahifasini va hokazo shu taxlit 6-chi jurnalning ham birinchi sahifasini o'qidi. Shundan so'ng u birinchi jurnalning ikkinchi sahifasini o'qiy boshladi. So'ngra ikkinchi jurnalning ikkinchi sahifasini, uchinchi jurnalning ikkinchi sahifasini va hokazo shu taxlit davom etaverdi. Birozdan so'ng u birinchi jurnalning 3-chi sahifasini o'qishga kirishdi, keyin ikkinchi jurnalning 3-chi sahifasini. U shunchalik qunt bilan jiddiy o'qardiki, hatto ba'zi so'zlarni yon daftarchasiga yozib olardi. To'satdan xayoliga xunuk bir fikr keldi. Bordi-yu, mana shu jurnallarning sahifalari baravar chiqmay qolsa-chi,
Deylik, bittasi 16, ikkinchisi 24, uchinchisi bor yo'g'i 8 sahifadan iborat bo'lsa-chi, unda bu sho'rlik sinyorning holi nima kechadi? Omadim bor ekan, u ortda poyezddan tushib qolib, meni bu fojia holatda ishtirok etishdan xalos qildi.